Poytaxtimizda sog'liqni saqlash tizimidagi simulятsion texnologiyalar bo'yicha xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Unga yaqin davlatdan 50 nafar yetakchi ekspertlar, 500 ga yaqin xorijlik va mahalliy mutaxassislarni qamrab olgan anjuman tibbiy ta'limda ilg'or tajribalar almashish uchun muhim platformaga aylandi. Xalqaro konferensiya nafaqat O'zbekiston, balki butun Markaziy Osiyo mintaqasi uchun ham muhim voqelik. Ilk bor bir maydonda dunyoning yetakchi ekspertlari, global tashkilotlar vakillari hamda yuzlab mahalliy mutaxassislar uchrashdi. Bu esa O'zbekistonning akkreditatsiya hamda tibbiy ta'limni rivojlantirish bo'yicha yetakchi tashkilotlar bilan hamkorlik qilish doirasini kengaytiradi. Simulyatsiyaga asoslangan ta'lim dasturlari so'nggi 10 yil ichida butun dunyo bo'ylab tez rivojlanmoqda. Hindistonda esa biz bu tizimni taxminan 8 yil oldin joriy eta boshladik. Hozirda Hindistonning simulятsion jamiyati Toshkent davlat tibbiyot universiteti bilan yaxshi hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Bu hamkorlik tibbiyot xodimlariga klinika jihozlari, diagnostika uskunalari va jarrohlik texnologiyalaridan foydalanish bo'yicha bilim olishga yordam bermoqda. Dasturda talabalar, o'qituvchilar va amaliyotdagi shifokorlar ishtirok etib, ular eng so'nggi tibbiy texnologiyalar bilan ishlashni o'rganmoqda. Simulятsion ta'lim jamiyatidagi 7-xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. 3 kun davomida Toshkent davlat tibbiyot universiteti simulятsion markazida mahorat darslari o'tkazildi. Buyuk Britaniya, Singapur, Malayziya, Hindistondagi simulятsion ta'lim jamiyatidagi xalqaro sertifikatga ega bo'lgan ekspertlar bilan birgalikda ishladik. Bu juda ham katta bizga mahorat darslari bo'ldi. Nazariy bilim bilan klinikaga borgandan keyingi bilim o'rtasidagi ko'prik bo'ladi bu simulятsion ta'lim. Muloqotlarda simulятsion texnologiyalari, virtual reallik, sun'iy intellekt va innovatsion o'qitish usullari muhokama qilindi. Tibbiyot sohasida kadrlar tayyorlash sifati va bemorlar xavfsizligini tubdan oshirish masalalari ko'rildi. In the workshops we saw students from nursing, biology. Biz biologiya, fundamental fanlar, hamshiralik, tibbiyot va boshqa yuqori mutaxassislik yo'nalishlaridan kelgan guruhlar bilan ishladik va ular bilan samarali muloqot qildik. Bu yerda katta ilmiy va ta'lim imkoniyatlari borligini ko'ryapmiz. Bizda tizim va tajriba mavjud. O'zbekistonda esa iste'dodli odamlar va zarur infratuzilma bor. Agar biz kuchlarni birlashtirsak, kelajak uchun juda yaxshi yo'l ochiladi. Biz bir-birimizdan o'rganamiz va hamkorlik orqali bu hududda tibbiyot infratuzilmasini rivojlantirishga ham hissa qo'shamiz. Shu bilan birga biz butun dunyoga bu yerda qanday yaxshi imkoniyatlar va ilmiy salohiyat borligini ko'rsata olamiz. Anjuman kelajak shifokorlarni o'qitish bosqichida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xatolarni kamaytirish, zamonaviy klinikalarda ishlashga tayyor raqobatbardosh kadrlar tayyorlashga qaratilgani bilan e'tiborli.